15 yıldan beri Moskvadaman. Şu 3 yıl davomida mana qatnayapman Ramazon oyiga. Bor, kamgina bo'lsa ham bor. Uyda xotinim qozonda osh pishiradi. Bir 30 sport osh bo'ladi. Shunga kelib tarqataman yetmaganlarga. Shu o'zlaring. O'z biz uyda nima ovqat pishirib, korzinkaga solib kelib, keyin topshiramiz. Bu yig'ilgan puldan tashqari. Men bunga aloqam umuman yo'q. Men o'zim yuragimdan Alloh uchun u yil shu narsa bizga keldi. 10 kun orqasida qiluvdik hammasini. Bu yil harakat qilyapmiz. Butun bir oy o'tishda hammasini shu endi Alloh yo'lida oilaviy harakat qilmoqchimiz. Bu yerda hammasi musulmonlar mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Yig'ilishadi. Men olib kelganimdan ham hammasi kelib olib o'zi na qilishadi. O'shuncha men bu masjidga quvonaman, kelaman shu haqqa. Chunki bu masjidda ogromni bir naha borda o'zini tortotgan energiyasi bor. O'zim sartaroshman, stilist bo'lib ishlayman, universal bo'lib. Shu yerda Moskvada ancha yildan beri bolalarim masjidda o'qiydi. Rostima shu yerda 3ta bolam bor. Shu 2tasi o'g'ilchalarim shu yerda o'qiydi. Ayolim uyda o'tiradi. Oilaviy shu yerda mana. Moskvadagi, umuman Rossiyadagi diniy muhit bilan O'zbekistondagi muhitning qanaqa farqi bor? Ancha farqi bor, ancha farqi bor. Men chunki bu yoqqa kelib bilimim ancha oshdi. Men shuni o'zim ko'rib o'tirpam istaganini. Uyga boraman, Samarqandga solishtiraman. Baram bu yerdagi islom baram baxshicha bo'li, savremenniy bo'li. Endi qanday desam sizga harakat qilasizda, ishingizni bo'lsa ham tashlab kelasiz namozga, jumaga. Mana vaqtni qilib oldim o'zimga 2 yil, 3 yildan beri jumani qoldirmayman inshaalloh. O'zingiz kelib ishingizni nimadan boshlagansiz? Birinchi. Birinchi ishim mana stroykada bo'lgan. Endi qiynalganman. 15 yil oldimmi? 15 yil mundan olgan. 1 yil qiynalganman. Xudo yordam berib, mana shu o'qib bilimni oshirib, malakamni oshirib, hozir mana yaxshi bir salonda yaxshi birinchi o'rin olib o'tiribman. Demak, siz hunari bu yerda bo'lgan. Hunarni men shu yerda o'rgandim. O'zimda morskoy master edim, bu yerga kelib universal bo'ldim. Jenskiy morskoy bo'lib ishladim. Diniy bu o'zbek musulmon yurakda bo'lishi kerak. Qayerda bo'lmasa ham, Samarqanddanmi, O'zbekistondanmi, boshqa chet yildanmi, Moskvadanmi, Rossiya lubi shahrida bo'lmagan bo'lsa ham uni farqi yo'q. U odamning yuragida bo'lishi kerak.